etdiyim muhlislər üçün mənə rəhbət dəyə avtomaşinəmiz dəs etdik. 2011-ci ildə işləyib çıxarılan məzkur avtomaşinəmiz. Yürgəni qança ekə bunu? 148 min. 2014-ci ildə işləyib çıxarılan Chevrolet Cobalt bo'ladi. 4-chi pozitsiya avtomat korobka shu avtomashina. 2018-yil ishlab chiqarilgan mazkur avtomashina yurgani qancha edi buni? 34 minggina yurdi. Next 3imiz 2016-yil ishlab chiqarilgan shu Next 3lardi. Birinchilardan desak bo'ladi. 4-chi pozitsiyami aka? 4-chi pozitsiya avtomatimiz 2013-yil ishlab chiqarilgan mokri asfalt rangda. Adashmasam o'zi 13da chiqqan ham mokri. Aziz do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz 2020-yil ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Aziz do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz 2014-yil ishlab chiqarilgan Chevrolet Cobalt bo'ladi. 4-chi pozitsiya avtomat korobka shu avtomashina. Yurgani qancha edi aka buni? 180 000 km yurdi. Enerji akkumulyator ABS bor albatta. Shu 4-chi pozitsiya full komplektatsiya bo'ladi. 2-chi pakalini metan ustanovka qilib qo'yishgan. Zapravkasi oldida. Buni motor hadovlari yaxshimi aka? Xudo xolasa yaxshi. Yaxshi. Jindi ovozi bor. Jindi ovozi bor. Uni ustiga ko'rib ko'rsatib olishaveradi aka unisini. Rullarimiz ko'tarilib tushiladi. Salonda ko'rigi yo'q ekan. Poli bor, chexol bor avtomashinada. Bar bor avtomat korobka aytib o'tdi. Ya'ni sistema zavodiki o'zini Cobalt'ikini kamdan kam almashtiriladi. To'g'risini aytsam almashtirilsa ajoyib xuni yo'q bo'lar ekan Cobalt'ik. Avtomat korobkani shildinglari 90 tali temir metan bo'ladi. Zapas balonlari yaxshi ideal holatda balon kirish ta'mi kiratlari o'zining komplektatsiyasi o'rnida. Buni kraskalari qanday aka? Kraskasi mana petno bor, keyin shu orqa bagajda petno bor. Bu ruchkani yonida petno. Ha, pastiga ketgan, ruchkani pastiga tushgan ekan, orqa bagajni qop qo'yadi. Qo'yda petno bor. O'zi ham sal ko'rinib turibdi. Qolgan joyi toza. Toza, toza xolos. Narxi necha bular aka buni? Buni 7700 dan tushib beramiz. 7700 dan tushib beramiz. Bir 7 ni atrofida gaplashib olamizmi aka? Teparog'ida. Ozroq tepada. Ozroq tepada. Yarim pulni naqd odamga, nasiyaga, barteriga. Nasiyaga? 1 oy, 2 oyga beriladi. Bartergachi. Barterga bo'laveradi. Barterga devo mashinalari bo'lsa imkoniyati bor. Dokumentiga generalni beramiz aka. Xudo xolosa beramiz. Imkoniyati bor. Bog'lab ko'rasizmi akamizning nomerlarini ekranda qoldiraman do'stlar. Aziz do'stlar, mokri asfalt rangdagi Next 3 ni ham bir ko'ramiz. 2017-yil ishlab chiqarilgan. Aka nomeri bilan generalni beramiz buni? Beramiz, beramiz. Beramiz-a, nomer bilan minaman deganlar bo'lsa imkoniyati bor. Yurgani qancha aka buni? 51 ming yurgan. Saka diskalar qo'yilgan. Tonirovkaga ruxsati bor. Bor-a? Orqaga bor. 11 oylik qoldi. 11 oyligi qoldi, orqaga bor. Xo'p, salonimiz ko'rigi bor. Chexol zavodiki o'ziniki, poligi ham bor. Audio sistema Pioneer qo'yilgan ekan. Leshkavskligidan bari bor avtomashinani yurganini aytib o'tdim, old orqalarini bir ko'rsatib. Bu xolasi. Buni motorlari yaxshi aka, xudo xolasi. Akkumulyator holati Atlant kattadan qo'yilgan ekan. Hadoylarchi? ABS kondisioner. Yaxshi holatda. Ikkinchi pakalini metan ustanovka qilingan, zapravkasi oldiga qo'yib. Kraskalari qanday aka buni? Toza. Toza kraskasi, bexijolat kraskasi, toza. Rangiga moslab saka diskka qo'yishdi. Qora tonirovka bilan nihoyatda chiroyli turibdi aslida. Kameraga ham ko'rinayotgandir. 90 tali temir balon, zapas baloni. Tushmagan desa ham bo'ladi. Balon kirishdan kiratlari o'zini o'rnida. Narxi necha pul aka? 7800 dan ozroq kam bor. Bir 7-2 lar atrofida gaplashib olamizmi aka? Yarimga boradi. Yarimga boradi. Dokumentda muammosi bo'lmaydi aka, generalni berishimiz aytdi. Yarim pulni naqd odamga, nasiyaga ham beramiz buni aka. 6 oygacha nasiyaga chiqadi. 6 oygacha nasiyaga chiqaveradi. Barteriya qana mashinaga barter qilamiz. Devo bo'lsa bo'ldi. Devo mashinasi bo'lsa, pul chiqsa bo'ldi. Bog'lab ko'rasizlar aziz do'stlar, xudo xolasa holati yaxshi. Nexia 3. Aziz do'stlar, Lacetti muxlislari uchun mana navbatdagi avtomashinamiz Lacetti 2011-yil ishlab chiqarilgan mazkur avtomashinamiz. Yurgani qancha aka buni? 148 ming yurdi. Atlant akkumulyator pultlari bor ekan aka? Bor. Mejigarmi? Mejigar. Mejigar pulti bor.
ikinci paketini ne metan ustanovka yaklaşıptı. Zapravkası oldu da, Prus 8 motor. Biz kendi seneler elbette bor nasıl ettiklerdi. Motor hada uyları kan diye ki? Yaşı. Motor hada uyları, yaşı adam olası. Salonu yorganımızda ikinci pozisyon. Poliba, Kioriba avtomaşinada. Çihol zavetsi köyü uzuniki. Masavutken mesafesini görüyoruz. 148 bin kilometre yürüdü avtomaşini. Hop, audio sistemi sahip yaptı. Barbor zavetsi köyü uzuniki. Audio sistemi hemen o zavetsi köyü. Poliba'nın Kiori kupayı eşitti. Arkalarını açıp görseteniz. Metalli temir üstü Ali. Arkası yanaka çihol taşıştı. Zapas balonu ideal halette turibdi, rulni ham chiholi bor ekan. Balon kulich dam kiradi, o'zini o'rnida. Kraskalari qanday aka buni? O'n tomonni krilosda bor. Chop nima oldida, oldida, o'n tomon krilosda bor. Qolgan joyi toza. Toza. Narxi nechta bu? 7.5. 7500 kami bor. Kami bor. Birinchi bozormi yo narx ko'rdim aka mashina? Birinchi bozor. 7 ni pastda gaplashamiz aka? Yo'q, 7 ni atrofida. Atrofida gaplashamiz. Yarim pulini avto odamga nasiyaga ham beramizmi? Yo'q. Nasiyaga bermaymiz. Barteriga qana boshlaydi barter qilamiz. Kelishamiz. Kelishamiz. Devo mashinalari bo'lsa, kelishilinadi. Dokumentga generalni beramiz. Dokumentda muammosi yo'q, generalni dokument qilib beriladi. Yetdan atrofida. Bog'lanib ko'rasizlar, sizlar xudo xolasa akamiz yo'li bilan qilib kelishtirib beradilar. Aziz do'stlar, 2014-yilda ishlab chiqarilgan Chevrolet Cobalt ravon qilib beshdi aka. Yurgani qancha aka buni? 230 000 yurgan ekan aka, nomerdan muammosi bo'lmaydi, ishimiz vodiyda bitaveradi. Generalligiga imkoniyati bor. Hamma yo'q imkoniyati bor. Balon holatlari o'rta holatda ekan avtomashinani. Salonini ko'rsatib o'tsak, saloni 231 000 yurtda avtomashina. Salonimiz luks space bo'yicha 3-chi pozitsiya bo'ladi. Poliga va chihol ko'riga bor ekan, o'sha ruli ko'tarilib tushiriladi yonda, mana ko'rishimiz mumkin. Xo'p, kruz rul qo'yilgan avtomashinaga audio sistema o'ziniki, barbor, chiholi yaxshi chiroyli. Chihol taqilgan. Orqa standirovka bo'lgan ekan, yon oynalarimizga pardasi, boshqasi yo'q, oldi orqasini ochib ko'rsatamiz. Motorlari yaxshimi aka buni? Yo'q, asot yo'q, xudo xolasa. ABS bor, konditsioneri bor, ikkinchi pakalini metan ustanovka qilingan. Akkumulyator holati yaxshi. Hadoylarchi? Hadoylari. Kraskalari qaysi tomonda? Orqa kirilovda bitta kraskasi bor. Orqa kirilovda bitta kraskasi bor. Bitta detalda qolgan joyi toza. Ko'rsatib o'tamiz azizlar. Ravon qilingan ekan polni R4. 90 tali temir metalni ko'ramiz. Hamda zapas balon. Zapas balon yaxshi ideal holatda, komplektlari o'zini joyida turibdi. Bitta svetilnigi bor, ko'rishimiz mumkin. Mana bu tomonda kraskasi bor ekan, ochib berishdi mana. Ko'rib olish uchun albatta. O'zini germetkalari ichiga o'tmagansizlar. Buni narxi nech bilaydi aka? Yo'q, aka. 7200 dan 6000 beramiz kanal uchun. 7200 dan kanal uchun ozroq kami bor. Barteriga qana boshlay barter qilamiz. Kelishaveramiz. 3-4 ming puli bor, yana senga beramizmi aka? Bank qilib beramiz. Bank imkoniyati bor ekan, dokument haqida to'xtalib o'tdim. GCV rangdagi Cobalt'ga qiziqqan do'stlarimiz bemalol bog'lanib, savdolashib sotib olasizlar. Aziz do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Nexus 3 bo'ladi. 2018-yilda ishlab chiqarilgan mazkur avtomashina. Yurgani qancha edi buni? 34 ming. 34 mingina yurdi avtomashina. Gazlari bor, ikkinchi pakalini metan ustanovka qilingan. Akkumulyator holati yaxshi. Motori 1.5 ABS konditsionerlari boradan. Motor hadoylari yaxshi buni. Bu trisilim sizlarga aka. Dehqonchilik, mana holati, xudo holati ekan, kumxo balon qo'yilgan. Salondan ko'rsatsak, salonimiz luks space bo'yicha. Ikkinchi space bo'ladi. Chihollari yarim o'sha ko'shinli, yarimi matodan, sintetik matodan tikilgan. Ko'sha bari bor avtomashinani. Kinopkan ikkitasi xrom qilingan ekan, bittasi qolgan, endi almashtirilgan, menimcha xromga nimadir bo'lgan. Rulda chiholi bor, chim ko'rib tashlangan, oldini ko'rsatdim. Yazda emulyatori. Audio sistemi o'ziniki, boshqa o'zgarishlari yo'q. Choko rangda avtomashina. 90 tali temir metan, balon kulisi ham kiradi. Zapas balonlari tushgan bir marta, yarim marta tushgan bo'lishi kerak. Buni kraskalari qanday? Kraskasi
ki, mana shu mana yon boshdan, nari yon boshdan ki, uzun kishqalanib bo'lgan yeri bor, ichiga o'tmagan vaqti. Asha o'zida ozgina qashqacha bor. Qashqachasi bor ekan. Sepilgan ekan, nimami? Ha? Sepilgan ekan deyman. Mana qashqa qilib qoldirilmagan ekan, sep qo'yilgan ekan. Narxi necha pul buni? 8 deyapti. 8 mingdan kami bor. Chekirishtiraylik buni. Necha aytay bo'lmasa? Necha aytay bas, bo'ladigan haqida bir aytaylik, to'g'rimi? Yopishtiraveroq. 87. 77. 77. 77 dan kami bor. Ya'ni pulni naqd odamga nasiyaga beramizmi buni? Yo'q, faqat naqdga sotamiz. Barterga aytaydi. Labo'ga so'laveramiz. Labo'ga bo'lsa, labo olaman deyapsiz, labo'ga bo'lsa imkoniyati qilina. Dokumentga generalni beraveramiz-a? Bo'laveradi. Generalni imkoniyati bor. Bog'lab ko'rasizlar, do'stlar, xudo xolasa yo'li bilan qilib kelishtirib berishadi. Imkon darajasida. Aziz do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz qaymoq rangdagi Nexus 2 bo'ladi. 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 260 ming kilometr yurgan avtomashina. Ko'rib o'tamiz salon holatimiz. Salon lyuks bo'ladi. Nexus yozuvida nakleyka yopishtirilgan. Chexol polilari o'ziniki avtomashinani. Barbor audio sistema. Aukstozike, Auksli audio sistema. Lasetti birinchi payzda rul qo'yilgan, uchta chambarakli rul. Old orqasini ochib. Asha orqasini bosib o'rasizmi aka? Bo'ldi. Orqasi ochildi, motor qismidan ko'rsatib o'tamiz. Aka, buning texnik holatlari yaxshimi, motor g'adoylari? Bu o'zingiz mashinangizmi yoki tirikchilikmi aka? Tirikchilik. Diamond akkumulyator, yangi akkumulyator qo'yilgan aka. Bunisi filtri shekka shuni aniq qilib qo'yishganmi aka? 1.6 motor, rasxot yo'qdina, gidravlikasi bor ekan, besh kondisioner, lyuks besh kondisioner bo'ladi. Chipakalini metan ustanovka qilingan. Hada o'ylar yaxshi aka, kraskasi qanday buni? Kapot bitta kirilgan. Kapot polni sepilgan aka. Keyin chap tomon kirilgan sepilgan. Chap tomon kirilgan sepilgan. Ustalik temir metani bor, dam kirati bor. Balon kulichi bor ekansizlar. Zapas baloni yaxshi holatda, orqalari ham butun sey bo'ladi, chiroyli holatda ekan. Narx qancha aka? Puli 5300. Kami bor. Bormas, o'tib beraman. Jili bu narsa. Nech pulni ko'rdi aka mashina? Endi olib keldik. Hal mahallada bu kim narx bo'lgan yo'q, birinchi bozori. Turu yettilar atrofida gaplashib olamizmi aka? Tevarog'ida 5 dan hozir olib berar ekansiz-da. 5 ga berasiz. 5 ga ekan mashinasida. Aka, dokumentda muammosi bo'lmaydimi? Chetda bitadi ishimiz. Chetda bitadi. Generalni xohlaganga imkoniyat qilamizmi? Afarmlaydi. Afarmlaydi bo'ladi. Ya'ni pulni naqd odamga nasiyagachi? Yo'q. Barterga pulga sotamiz. Faqat pulga ekan do'stlar, 5000 ga beraman deyaptilar. Bog'lanib ozroq savdolashishlaringiz ham mumkin bo'ladi do'stlar. Akam nomerlarini ekranda qoldiraman. Aziz do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan, mokri asfalt rangda. Adashmasam, o'zi 13 ta chiqqan-a mokri. Mokrini birinchilari, lyuks kondisioner mashina. Salon ham lyuks aka? Lyuks aka. Lyuks Sons gibrid motorda, ikkinchi pakalini metan ustanovka qilingan. Yurgani qancha edi? 192. 192 ming yurdi. U tirikchilikmi aka, o'zingiz mashinangizmi? O'zlaringiz mashinalaring. Toza mashina. Kraskasi ham toza. Texnik holatlari qanday aka? Motor g'adoylari yaxshi, yog'yamaydi motorimiz. Chimko'rigi bor ekan, chexol hamda ustiga gilamcha tashab qo'yishibdi, kichkinagina. Barbor audio sistema. Zavodskoy o'ziniki. Navruchni rul qo'yilgan. Aka, rulda knopkalar ishlaydimi? Faqat signalga, magnitofonlari yo'q. Ha, magnitofonlari olish kerak. Uje yo'q. Tushay yo'q. Yo, orqasi mana tushay bilan to'ldi ekan aka. Orqalarini ko'rsatib o'tamiz endi iloji yo'q. Dam kiratdi ko'rdik, orqalari butun zapas baloni bor. Orqalari oz-moz gullab qopti. Zapas baloni yaxshi holatda, 100 talik temir metani bor mashinaning kraskasini tozalab o'tdik. Narxi qancha aka buni? 5800 deyapti. Birinchi bozorimi, narx ko'rdimi aka mashina? Yo'q, endi chiqdi. Endi chiqdi, hali narx ko'rgan yo'q aka. 5 ta atrofida gaplashib olamizmi? 5800 dan jindat beraman. Ozroq kami bor. Yarim pulni naqd odamga nasiyaga? Naqdga. Faqat naqdga. Dokumentga generalni beramiz. Muammosi yo'q. Yo'q, muammo
Barteriga imkoniyati yo'q. Faqat pulga sotiladi. Faqat naqd pulga ekan, kraskasi toza, 2013-192000 km masofa bosib o'tgan aziz do'stlar. Bu kraskalarga qiziqqanlar bemalol bog'lanib, savdolashib, sotib olishlaring mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, navbatdagi Nexus 3imiz 2016-yil ishlab chiqarilgan o'sha Nexus 3lardan. Birinchilardan desa bo'ladi, 4-paysam ekan. 4-paysam avtomat karobka, sakaliskasi olingan. Salon holatlari, salonimiz lyuks avtomat karobka, chiroyli bejvi salonga bunaqa bejvi nakitkalar qo'yishgan ekan. Barlari audio sistema zavodchi o'ziniki, bu yerda zadni kamera bor ekan, video registratori yo'q avtomashinani. Rullari navorotchini rul qo'yilgan. Oldoqasini ochib ko'rsatamiz. Aka, rulda knopkalari ishlaydi? Ishlaydi, hamma. Audio sistema bilan birga ishlaydi. Mejigar putlari bor avtomashinani. Yurgani qancha deb uni? 140 000 km yurdi. Ekomayzerli motorimiz. İkinci pakalini metan ustanovka qilingan, ABS konditsionerlari bor. Akkumulyator holati yaxshi. Buni mejigar dedik. Kraskalari qanday aka? Kraskasi toza, texnik holatlari, hadoylari, motori zo'ri aka. Bu tirikchilikmi sizga, o'z mingan mashinami aka? 195 60 li balon qo'yilgan, 15 li diskaga aytib o'tganimiz, zadni kamera bilan jihozlangan avtomashina. 90 tali temir metan, orqasiga bunaqa rezinaviga o'xshagan chihol desa ham bo'ladi, yoki bo'lmasa poli desa ham bo'ladi. Zapas baloni, balon kirish ta'mirlatlari bor. Zapas baloni 1 marta, 1.5 marta tushgan, kraskasi toza. Narxi nechi bilan aka? 78 yaptız aka, kami bor. Kami bor. Nech bildi ko'rdi mashinani aka? 74. 74 ga bermadingiz. Bermagansiz, berib yuboramizmi aka, yo bitta yarimta qo'shsinmi? Bunday kamga o'xshayapti. Bunday kamga o'xshayapti. Yarim pulini naqd odamga, nasiyaga ham beramizmi buni? Kelishaveramiz. Dokumentda muammosi bo'lmaydi. Barteriga qana mashinaga barter qilamiz. Pulga sotamiz. Naqd pulga sotiladi. Bog'lanib ko'rasizlar aslida, xudo xolasa 4-paysda avtomat karobkani adashmasam arzonlaridan desa bo'laveradi. Kraskasi toza. Do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz 2020-yil ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Yurgani qancha endi aka buni? 105 km gina yurdi. Balonlari o'ziniki, gazlari yo'q aka. Polni zavod holatda desa bo'laveradi. 105 km yurgan zavod holatda avtomashina, avtomat sistemalari polni. Zavod. Qirilgan, chizilgan joylari ham yo'q. Yangi zavoddan chiqib yuborgan. Yuborgan, bozorga chiqdi deng. Narxi nechi bilan aka buni? 8000 not beramiz, kami bor. Rucha kerakdir aytinglar aka. Oxirini aytinglar. Aka, to'lagan pulimni ko'rsatsang. Yo'q, yo'q, hali oxirini aytsiz, qiziqadi odam aka. Sotib olmoqchi bo'lib telefon qiladi. Sizga ham bo'ladi, ularga ham bo'ladi aka. 7900. 7900ga beramiz. Akam, nomerlarni ekranda qoldiraman. Yangiligi uchun to'g'risi ochiqcha ma'lumotlarni bermadim. Yangi zavod holatda avtomashina do'stlar. Bemalol bog'lanishlaring mumkin bo'ladi.